Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz, kvartiramiz, azizlar, Urganch shahrimizda Nargiz kafening yonida joylashgan bo'ladi. Ikki qavatli binoni birinchi qavatida ikki xonali kvartira remontdan chiqqan, to'g'ri girib yashaydigan lokatsiyasini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Beshni ko'piri, 5 marshrut o'tib turibdi. Ko'pirdan tushib o'ngga ketsa, hurmatli obunachlar, Сахарный больница, to'g'ri ketsa Mamat ko'pir. Mamat ko'pir ham Murod Maqsadga ketadigan yo'limiz. Bu yonimiz to'g'ri demir yo'l больница sini olib chiqadi, Xonqa yo'lini. Zo'r место da joylashgan. Bu yerda bilasizlar, suv, свет, gazdan, transport, bog'cha, maktab, hech qanaqa muammosi yo'q. Muammo bo'lishi mumkin emas. Zo'r место da joylashgan, ham remontdan chiqib turibdi. Главный narxi zo'r. Azizlar, arzon narxda kelib ustida yana savdolashib olsangizlar ham bo'ladi. Yetib kelsa birgalikda ko'rib, danishib o'tamiz. Xonadonimiz ham kirib keldik. Birinchi qavatda joylashgan. Kirish eshiklari demir eshiklardan, обшивка lar ham bo'lgan. Bu yerda avtomatlari bor. Azizlar, kirish eshiklari demir eshik. Rozetka, включатель lar ham o'zgartirilgan, devorlar обои, oyoq tiyilari, hurmatli obunachlar, gilamlar ham to'shalgan. O'ng tarafimizda bu yerda санузел qismi bo'ladi. Санузел imiz полный hamma kafel qilingan. Oyoq tiyilari ham, devorlar ham kafel. Потолок надежный, arestollari bor, unitazlar qo'yilgan, yaxshi simdan quyma balkon o'zina qo'shilgan xili. Suv, свет, gazlar gap turibdi. Eshiklari alyumin ramlaridan. Bu tarafida esa гостиный, ya'ni mehmonxonasi. Azizlar, 3 ona 560 размер da tushgan. Bu tarafimiz спальный qismi bo'ladi. Jalyuzlar hamma yerda osilgan. Aynalar ham akfa ramlardan, radiatorlar ham zamonaviy radiatorlardan o'rnatganlar. Bu tarafimiz esa oshxona qismi. Oshxonamizda ham hamma shart sharoitlari bor. Ko'rib turganingizdek, кухонный mebellar zo'tilgan, oyoq tiyilari pol. Azizlar, ko'rib turganingizdek, аккуратный, hali hech kim ishlatmagan buni, toza. Birinchi siz bo'lasiz, kim oladigan bo'lsa, hurmatli obunachlar, birinchi shu odamni o'zida ishlatadi. Remontdan hech kim yashamagan. Gaz plitalar ham yaxshisidan qo'yilgan. Отопление si ham bor, demir котёл lar ishlab turibdi. Azizlar, radiatorlar ham yaxshisidan qo'yilgan, jalyuzlar osilgan, aynalar akfa ramlar, полный remont. Мойка lar ham hali umuman suv degmagan. Oyoq tagida gilamlar ham to'shalgan. Azizlar, lyustralar osib qo'ydilar. Ko'rib turganingizdek, karnizlar ham qistirilgan. Ajoyib место da. Bu yerimiz спальный qismi bo'ladi. Hamma yer обои ning, jalyuzlar osilgan, radiatorlar ikki yerdan ham bor. Oyoq tagiga gilamlar ham to'shalgan. 270 560 размер da спальный miz. Oyoq taglari pol, plyuslar o'rnatilgan. Radiatorlar ham bor. Обои lar ham супер мощный обои lardan. Azizlar, hurmatli vatandoshlar, местоположение ni eslatib o'tadigan bo'lsak, Urganch shahrimizni Nargiz kafening yonida ikki qavatli binoni birinchi qavatida ikki xonali kvartira remontdan chiqqan, to'g'ri kirib yashaydigan, hurmatli obunachilar. Lyustralar osilgan, gilamlar to'shalgan, oyoq taglari pol, vannalar ham полный remont qilingan, kafel bo'lib. Кухонный mebellar ham toza, hali hech nima ishlatilmagan bu yerda. To'g'ri kirib yashaydigan, azizlar. Narx ham zo'r. Главный narxini e'tibor qilinglar. Ham местоположение si ham тихий место da joylashgan. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor. Magazinlarda ham muammo yo'q. Transport o'tib turibdi, 5 marshruti. Azizlar, ajoyib место da joylashgan. Bir yonidan 9 4, bir yonidan 5 marshrut ham o'tib turibdi. Ham remontdan chiqqan, hech bir yerini remont qilaman deb yurmaysizlar, to'g'ri kirib yashaydigan. Hurmatli obunachilar. Agar kanalimizda yangilar bo'lsa, like bosib, подписаться qilib, hurmatli obunachilar, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun, kanallarimiz rivojlanishi uchun yordam qilib tursangizlar, azizlar, sizlar e'tiborlaringizni arzon narxda xonadonlarni taqdim qilaveramiz. Hamma sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.